Salom do'stlar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bugun sizlar bilan birgalikda qo'rqinchli filmni treylerida tomosha qilamiz. Xo'sh, unda qani ketdik. Xo'sh. 20-asr film taqdim etadi. Your first hunt. Xishnik. And you've come to the Do'stlar, most ushbu dangerous filmni planet in the universe. 2025-yil 7-noyabr kuni premyera qilingan, adashmasam. Xishnik filmi. Voy, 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 voy. O'zga sayyoraliklar. After a creature that can't be killed. The definitive apex predators. I could help you. Menga yordam ber. Wow, Robertmi bu? Well, Yo good luck sun'iy with your intellekt. journey. ChatGPT. 7-noyabr premyera. Here, you're not the predator. You're the prey. Sen menga yordam berishga kerak. Men senga albatta yordam beraman. So'nggi imkoniyat. Xo'sh, film haqida. Xo'sh, kinocha zo'r, filmni ko'rish We might kerak. not be alone in this hunt. Xo'sh, 7-noyabr 2025-yil premyera deyapti. Xo'sh, ushbu film YouTube kanalida 25 million marta tomosha qilingan. Qiziqarli filmligini shu joydan ham bilsangiz bo'ladi. Xo'sh, keyingi film va kinolarni ko'ramiz keyingi videorolikimizda. Hozircha ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.